7-8 kitab abunachinlere poyga ötkiz. Va yutkanga zorro uylardan qurib berdibdi. Nu mayla, ma shunday qilaman, lekin talbal o'zgartirish kiritgan holda. Qanaqa o'zgartirish kiritganimni esa video davomida ko'rishingiz mumkin. Unday bo'lsa navbatni videoga beramiz. Qani go! Bugungi videomizda biz sirli sovg'ali ekstremal poygani o'tkazamiz. Men o'zimga 4 ta obunachimni chaqirib olganman va o'sha 4 ta obunachim bir-biri bilan sirli sovg'ani yutib olish uchun bahslashadi. Ya'ni eng chiroyli uyni kim quradi? Ya'ni eng zo'r uy kimniki bo'ladi? O'sha bugungi poygamizda g'olib hisoblanadi. Unday bo'lsa biz g'olibni aniqlash uchun navbatni videoga beramiz. Qarachi, barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan sizlar tanigan va sizlar bilgan Cloud Minecraft va yonimda bugungi battle'ni hakami Maestro. Yo, barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan Maestro Minecraft. Qarachi, bo'la bugungi videomizda o'zimiz bilan 4 ta obunachimiz yig'ib olganmiz. Mana ular. Barchaga salom do'stlar. Ta, qarachi, bo'la 4 ta obunachimiz yig'ib oldik. Qarachi, battle'ni shartlari qanaqa, Maestro? 4 ta obunachi yig'ilgan, battle'ga tayyor qilamiz. Bala, xo'sh. Uylar battle bo'ladi. Ta, qarachi, bo'la 4 ta obunachimizga 4 ta kate ajratilgan, o'sha 4 ta kate ichiga o'zlaring xohlagancha uy qurasizlar. Va eng chiroyli uy qurganini kommentariyada aniqlaymiz va kim yutsa o'shanga sirli sovg'a beriladi. Demak, hamma tayyormi bu yerda? 4 ta obunachimiz tayyor, ishtirokchimiz bu yerda, Mister Hakam tayyormi? Ne, tayyor, davay, bo'linglar, bo'linglar. Ta, unda 4 ta hammaga kreativ bergan, to'g'rimi? Da, berilgan ekan. Bo'ldi, davay, bo'linglar, hamma kategoriyaga. Hamma 4 ta kategoriyaga kirib olsin va ichida o'zlariga xohlagancha uy qurilsin. Katta bo'lish shart emas, kichkina va ixcham va chiroyli chiqish kerak. Tushundinglarmi hamma? Da, qarachi, hamma tayyor, Maestro kreativda to'g'rimi? Da, muhimi hamma chiroyli qursin. Da, chiroyli bo'lsin, chiroyli. Bizdan tepadan chiqib kuzatib turamiz to'rt tarlasini. Tak, bu yerda ish hamma ishga kirishib ketdi o'zi. Bu yerda Xovin tashli yuguryapti, gap yo. Bu yerda Ryzen, Razer qanaqadir yirtolami? Aydin tushundim. Bu yerda Smart Boy bu ham qurayapti, gap yo. Da, bu obunachi qaranglar, ja katta bo'lish shart emas, kichkina, ixcham kerak bo'lsa vashcha dur bo'lardi. Barchaga salom do'stlar. Sizlarga xuddi menikidek sifatli dizayn xizmat kerakmi? Unda bo'lsa sizlarga Smart TCG xizmatini taklif etaman. U yerdagi xizmatlar albatta sifatli va ham emas. Mana uni qilgan ishlardan namuna ko'rishingiz mumkin. Sizlarga Smart TCG'in qilgan sari yaqin bo'lsa, apitaniyaga o'tib, kanalga o'tib olamiz. Smart TCG, hammaga rahmat. Go, Runi, davay. Do, Runi, menimcha, vashe, nu mayli. Tak, bu yerda Smart bo'yam ishga kirishib ketdi. Hamma ishga kirishib ketdi, bu yo'q. Xobi nimalar qilyapti? O, nu, xalaq bermaymiz, ishini qilaversin. Tak. Rizer juda zo'r narsa ko'rayotgan, mana kelinglar. Wow, Rizer, nima deyapman pantsiz? Bo'l mashin to'qlayman. Bo'l do'st, sizga xalaq tenemiz, ishingizni qilavering. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even if there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. Qarachi, Mister, bularga qancha vaqt beramiz qurishiga? Qurbagandan keyin tugataveramiz hammasini. Da, shashlatib yuramiz. Kim birinchi qurib bo'lsa, shuni da, ko'rib chiqamiz. Keyin yana kim birinchi qurib bo'lsa, qarachi, bu Razer. Qishloqlardan o'g'irlayapti. Albatta, klassik tarzda yuqiratdi Razer. Bu yer tarafda Smart Boy. Wow. Wow, bu balalarga quvvatda nima ila. Nima xaraq qildi? Da, bu yerda Runicraft qanaqadir uy quryapti, nodati tarzda quryapti. Ishiga omad tilaymiz va xalaq bilmaymiz. Va bu yerda Xovin o'zini kuchli ideyalari bilan vau. Nima balolardir quvvatligi yomon. Tanli moment bizga qorong'u qurib bo'lgandan keyin aniq bo'ladi.
Так, энди булар хам ишда хеч кини, короче, вақти йўқ. Ну да, башла берди. Ridge, charge us like you, man. Yeah, Rahmat. Super, get him, sir. Catch him, go. I will, the boy. Yeah, catch him. Smart boy, handy get chiller. Manager boy, we start the. Ah, dad, I'm my level. Wacht, you got it. Rooney, craft, he gave you this. Wow, Rooney, gave you Rooney. How do you get at this, Rooney? Rooney, manager, bit the bassin. Нуруням, гапиршга вақт деди жибран, гап ер деган. Хобин қандай кетишлар, чарчашлар йўқми? Хобин идеяларни мен чиндим шекилли. Э, балиқ йўқ-а бунда, бу версияда. Балиқ топ. Йўқ-да. Йўқми? Шунча қияни ҳозир қайта кетди. Чини боламиз, бро, ичида балиқ қорамиз монтажда. Ну майли, қараң, видео бу ерда қуёш ботиватди. Қуёш боту биз учун проблема, ҳозир бизда да мистер Фоксник бор. Уф, кунди чиқаради. Короче, Адабра, Адабра, уф. Ана, кўрдингизми, бу қанақа мистер Фоксник? Гарри Поттер неги? Да. Гарри Поттер. Э, смарт бой, ҳаракат қилинг, қолиб кетясиз ҳаммадан. You can still go, even when you feel slow, you can still go, even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go, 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 go. Короче, бізді хаттаки мистерім ішке кіршіп кетті. Меніңше мистер хамма абоначыларге біттені ярдын беріп шығаманды бізге қарар қылды. Ба бірінші бұл хобинге қанақадар ярдамыны бері апты. Бері ол дізі? Суғы шорай ма? Ну да, хама абоначыға бітті ярдын беріп шығын, олаға ем асан мәс кәтті ерғыш. Да. О, Смарт бай келді. Білмәлім қатты. Йо, оны... Смарт бай ярдан керей ма? Ха, керей ісі. Ачылмейді бұ? Ким ядыр ярдан керей болса, айты орасы да бәрі ярдан бермейме. Смарт байге ярдан керей меніше. Смарт бай қандай ярдан бері алейміз? Видеога лайк басып, каналга абона болуш эстен чыкмасын. Да, короче, халы ойынчыларны үйлер таяр болмаган болсам, силерге көрсөтмөкчүмүн. Себеби, бирөөлөр силер зерип калдыңар. Мен ошон үчүн бир четтен көрсөтүп чыгаман. Так, бу жерде смарт бойну үйү жүдө эм зор чыгыпты, но халы толук таяр болгону жок. Ну, халі әм үйіні құрылыш білен бәнд, үйті әм кәтті өз сұралы бөп шығады менімче. Ну да, яқшы. Икінші бізді резерр үйі. Ну, резерр үйі ад деген қычан мұна құрылген. Ну да, бүнген бақаны өзелі бересілі. Әлбәтті кәмендерді жібәді күйділі. Қайты үйген үйті бақа қойғанлар үйіні. Так, бөді Ховин үйі. Ну да, мен бірнеті анық білемен, ну қал үйер тәйірмәз, ну ортада бекар юрдусым сілеге анық яқмейді. Ошан үшін мен қолына келгенде вақытын тезлаштыра ораман, ва ақырда тәйір бүгін үйлеріні сілеге көрсетемен, ва бірге бақа алейміз. Так, мен өт қойган ай ваше яқтыманге, блогдың үстіге. Да. Вапши. Ну да, кәрже, көріп чықтик, балына ақырда береміз, хамма бүгіннен кеген, хамма битақ балы береміз. Так, тоқтайын, Смарт бой қандай қабарды көріп шығыш керей? Метр қаттасыз? Смарт бой янына ма, үйі чөт кесі қолды да? Осы, на яқшы, яқшы, дейді ғой. Да, вообще. Майна, қыл өрін қырақты дейміз сіге.
kilisalik orqali qilyapti bu ishlarni. Piyodachi, men bu yerga besh ketdim, lekin chi yutadi-yo menimcha. Nima deb o'ylaysiz, mister? Qarang, men bu yerga. Ну да. Men bu yerga yutadi. Ha, yutdi bo'ldi. Bunga qanaqa edi? Oskar mukofotini beramiz, xullas. Bering, bering. Yuzga bering. Ha, yutdi bu. Adashib qoldim. Bu bola meni bog'li bo'ldi. Endi yuz ko'targaningiz bilan, kuchaytirganingiz bilan yana boshqadan baho qo'shmaymiz. Da, da, bola oxirida. Ha, aytgancha kommentariyaga yozib qoldirsin. Kommentariyaga kim yutganini. Albatta, albatta, kommentga yozib. Meni uyga qanaqa chiqqanini. Necha balli? Videoni oxirigacha ko'rganini. To'g'rimi? Ha. Xo'p, men qanaqadir qanidimni bilan band nimani tushunmayman, oxirida aniq bo'ladi. Bu gap ishini qilaversin, uyini bitirib chiqing. Creeperlarga qarshi bir balomida, menimcha. Uy vashcha qotdi, lekin borib biling kapyo. Uyini chichotga chiqyapti. Da. Uxti. Yaxshi. Men qurgan narsam bizni xafa bo'ldim. Ketdim men. Alo yoqmasin. Alo yoqmasin. Anda. Ha, bo'ldi, bildim. Acha qor bola otadi. Yana qor otadi. Mahluqlarni ko'rsa. Vau, yaxshi. Kirisa. Короче, oradan 2 soat yo, 2.5 soat o'tdi va nihoyat bizning ishtirokchilarimiz hamma uyni qurib bo'ldi. Endi bittalab ko'rib chiqamiz. Короче, mestrda ayrim muammolarni gapiramaydi. Tak, qayta uydan boshlaymiz. Tak, hamma uyni qurib bo'ldi. Mayli, birinchi bo'lib, mayli, bu yerda reader niga boramiz. Tak. Reader qana. Hoppa, mana reader o'zi ham kutib turibdi. Reader deyapti mestro. Короче, reader. Uy tayyormi? Да. Да, qaytib ko'rib chiqamiz bu yoqni. Tak, короче, bola uy. Da, i oddigina, no, ixchamgina, chiroyligina, juda ham zo'r va bu yerda yerto'lasi ham bor ekan. Vau. Da, короче, uyni to'liq versiyasini sizlarga shaderlar bilan takoy qilib, screenshot qilib, ekranlarga video va rasmni chiqarib qo'yaman. Hozir esa tashqaridan ko'rib chiqishingiz mumkin. Da, uy kichkina. Chiroyli va ixchamgina, bu yerda bassinlar ham bor ekan. Bu yerda ata bassin ham bor, bu yerda bunaqa polizlari ham bor ekan. Uyga gap yo'q. Yaxshi keling. Короче, men shaxsan o'zim Razer uyiga 10 ball sistemada 7 ball qo'yaman. Da, 7 ball qo'yaman. Metrosi necha chiqasiz? Barmoqdan ko'rsating. Oho, da, metr 1 ball qo'ydim-ku. Xotin, menga ovoz beringlar, no da. Короче, bola, sizlarga yaxshilab ichkaridan, tashqaridan screenshot olib, ekranga chiqarib qo'yaman. O'zingizlar necha bal qo'ydinglar, o'shani kommentariyaga chib aytib ketinglar. To, короче, bizda 2-chi, ta 2-chi bizda smart boy, ya'ni smart TV-ni ko'rib chiqamiz. Da, короче, buni uyi vashcha katta va chiroyli. Короче, gap yo uyiga. Har taraflama plusda. Tak, uyini ichiga kirib ko'ramiz endi. Vau, bu yerda polizlar. What the? Nima bu? Nima? Короче, uy 2 etajli ekan, 2-chi etajda nima bor? Vau, uyni ichi ham normalni, bu yerda sovutlar deb. Bu yerda. Vau, 2 ta yotoqxona, bittasi menga, bittasi. Nima? Короче, uyga gap bo'lishi mumkin emas. 1-chi etajdan bormi? Asta. Aha, tak, birinchi etaj, tak. Tak,
birinchi etajda vaqti bunaqa savutlar bor ekan. Bu yerda tu vau! To'xtang, to'xtang, to'xtang. Mestro, mestro, to'xtang. Qamaratmang. Vau, mashina joyi vaqti yo'qdi, lekin qarang. Portal, lekin vaqti o'zgacha uslubda qurilgan portal, lekin ochsa kirta bo'ladi. Kiring, mestro. Axiyol, davay. Metro davom etamiz endi. Tak, bu uyga qarachi, bu uyni ham yaxshilab shaderlar bilan taqo, rasmga olib, videolarga qo'yib qo'yaman. Yaxshilab ko'rishingiz mumkin. Necha ball qo'yishingiz kommentariyaga yozib ketinglar. Bo'pti, qarachi, smart boy omad. Tak, bizda keyingi uyimiz bizda keyingi uyimiz Runicraft degan bolani uyiga, Runicraftni uyi. Oddiy va chiroyli ranglar bilan uyg'unlashgan uy ekan. Uyni ichida boya ko'p chiqdi bu uyni yaxshilab, bu yerda televizor, uyda unaqa ajablanadigan narsa yo'q ekan, lekin chiroyli qurilgan. Bu gap yo'q. Tak. Ну да, короче, бу уйни бая кўрган учун кўриб чиқдик. Так, эй. Эй. А, бўлди. Короче, бу ёрда смарт бойнига баҳо қўймаймиз, айтганча эсдан чиқиб қолди. Бу смарт бойнига 10 балли системада неча балл қўясиз, мастер? 8. Короче, мен смарт бойнига шахсан ўзим 10 балли системада 9 балл қўяман, сабаби уй ҳар тарафдан плюс тарафдан ишланган ва чиройи нисбатан ва катталиги нисбатан жуда ҳам яхши ишланган ва биринчи этажда бунақа ғайриоддий портални кўриб, ну ўзим биринчи марта кўриб турганим учун 9 балл қўйдим буларга. Та албатта бу уйни ҳам яхшилаб шейдерлар билан ратинга ўранига чиқариб қўяман. Ўша шейдерлардан яхшилаб кўриб, сизлар ҳам ўз баҳоингизни қўйиб кетинглар. Ну, короче, бўпти. Та бу ёрда Runicraft-нинг уйини кўриб чиқдик. Энди бу ёрда Ховин жанобларнинг уйини кўриб чиқамиз. Баҳо бермадингиз, Руниге баҳо бермадингиз. А, да, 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 этдан чиқибди. Руби Runicraft-нинг уйига баҳо берадиган бўлсанда, бу уйда так оддигина ясалган бўлган учун мен бу уйга 6 балл қўяман, 6 балл. Сизлар неча балл қўйишингизни билмайман, ўшанчинда. Албатта бу уйни ҳам мен шейдерлар билан расмга олиб, экранга қўйиб қўяман, ўзингизлар баҳо беришингиз мумкин. Метро? Мунда метро ҳам 6 балл берди, ну майли. Короче, bizda oxirgi uy o'sha Ховин janoblarni uyi. Так, Ховин uyini bir boshdan tepadan ko'rib chiqadigan bo'lsak, так, uy juda ham yaxshi qilingan, har taraflama o'zgacha narsalar qilingan. Bu yerga fontanlar qurilgan, bu yerga bunaqa agorodga qarang, agorod yaxshi. Bu nima tushunmadim, bu qanaqa? Короче, моблардан ҳимоялик деди сен билан шунақа. О, яхши. Так, уйни ишга келадиган бўлсак, уйничи. А, иккита охранам бор. Охо, так, уйничига жуда ҳам зўр. Бу ёрда ҳам портал бор, бу ёрда бунақа ҳар хил наталар қўйилган, гап йўқ, так. Бу ёрда воу, тўт хиш билан кучук битта жойда ўтирди. Ну, гап йўқ. Так, бу ёр тарафда фул. Қаранг, қаранг, қаранг. Класс, класс. Қаранг, набор. Крепер. Мақсади Майнкрафт. О, светлар ҳам қўрди, гап йўқ, так. О, да. Короче, бу ёрда кучуча, бу ёрда тўтқиш ҳам бор экан, даже гап ёқ, лекин бор. Ну, да. Бу уйни кўришингиз мумкин. Бу уйни ҳам албатта мен шейдерлар билан ратинга олиб, комментарийга фул. Ани, оберди, ташлаб бераман. О, да, 10 балл қўйди, мен шуни туриман. Мен ҳам 10 балл, мен 10 балл қўймайман, тўриң. Короче, бу уйни ҳам шейдерлар билан ратинга олиб, албатта экранларга чиқариб қўйман. Ўша шейдерлар билан тако чиройли кўриб, ўз баҳоингизни беришингиз мумкин. Albatta men shaxsan o'zim bu uyga 9 balli qo'yaman. 9 balli bo'lgan sababi juda ham chiroyli qurilgan va tashqarida bunaqa fontanlar va bunaqa o'zgacha uslubda qurilgan har xil himoya vositalari bor uchun men bunga 9 balli qo'yaman. Так, короче, bola, albatta hamma uylarni chiroyli yig'ib, shaderlar bilan ekraniga chiqarib qo'yaman. Bu bir shu bilan bugungi battle'imiz tugadi. Короче, bola, hammaning uyini ko'rib chiqdinglar, hammaning uyiga o'zingizlar baholar berib ketinglar. Albatta kommentariyaga tushib, kimning uyiga yoqqanini va kimning uyiga necha balli qo'yishingizni kommentariya kutib hammasini yozib ketinglar, sababi sizlarning fikringlar biz uchun juda ham muhim. Albatta bor, keyingi videomizda kim yutganini aniqlaymiz va kim yutganini aniqlab, o'shanga tekin reklama, ya'ni sovg'amiz bor. Так, короче, bola, bugungi video shu joyda tugaydi. Videolarga yoqqan bo'lsa, videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Sizlar bilan qisqa vaqt ichida Minecraft'da mana obunachilarim bo'ldi. Hammaga xayr bo'lsin.